Banu? Banu! Banu! Kim var işin açıyla? Koçigi çıkmakçı mı açıyla işini? İyi kare. Bora ap çıkın uzun. Banu gel aka geldimaz. İşin açıyla. Sen gayet yapman. Avukatımı yevalek. Kim dur var mı? Koçigi çıkım geli yaptı Banu. Banu. Karaçı. Eşti yapsılar mı kim var? Karatın mı bakır yaptı. Eşin açıyla. Madır kere bası kere. Soru yatkandır. Kimdir var mı? Şunaka bakır oturu uğradı mı? Ama. Konik adı. İltimaz koçigi çıkım geli yaptı. Eşin açıyla. Uzda cimbuk kaladı. Dadası. Hay hay gene can. Oğru bol. İnsaflı bol deşken. Şu Zubaydan odası yani rahmetli akacanımın hesabı da yaşayıpsalar. Tırı bu gollerdi. Bunçali hırlanmagan bolardı hazır. Ağzın yakarab yapar hov. Senin için mi? Biz hırlayıpız mı onu? Yegan aldı da, yemegeni kitledi bu se. Yo, uğraşmaya ki. Şimdi aittim de. Aitme. Eğer bilsen, hakem bilen kendim, oğlumdan otkendeki meyin karamağım geldim. Sen ne makıldın? Çekeden karayıp durduğuyla tam aşağı kılıp. Yakşıyım, siz barakensiz Akecan. Avliyasız, avliya. Ne makışam akıl yapsan sen kıza? Yok işlerse ki. Kim ayı, kim dur bar mı? Açıylar işini. Bar, bar, hop kegen o seni. İltimaz açıylar. Sen gayet yapman bar dedim. Bara kalın ki ney? Banu! Banu! Sen bilen ki ney beni? Bir gün mas bir gün öldürüp koyasan da. Şun değil mi? Ona kadar mı ya ki? Bari. Açıyla işini! Namunça, bakırsan. Taşkarı ki çıkım keli yaptı. Ha çak. Dilbarxon. Akezge, buna ka muamala kılmayın. Har holda akayiz bo'ladi. Zubaydaga keladigan bo'lsak, siz uni juda ham yaxshi bilasiz. Kenayjon. Mana bunaqa nasihatlaringiz. Akam yasrab qo'ying. Menga o'tmaydi. Zubaydaga keladigan bo'lsang, mana bunaqa nohaqlik qilmang. Oxiri yomon bo'ladi, Kenayjon. Qo'lingizdan kelganini qiling. Osmon qo'lingizda bo'lsa tashavoring. Mayli. Tomosha qiling. Zubayda, assalom yaxshimisiz? Amma, assalomu alaykum. Namu cho'zib ketding. Nima senga yaxshi qarashmayaptimi deyman? Qo'ysiz-chi, amma, hammasi joyida. Xavotir olmayman, yaxshiman. Ha, agar imkonim bo'lganda o'zim bilan olib ketardim, o'zim qarardim. Hoy, unaqa demang. Vaqtida ovqatlanyapman. Yaxshi, mayli. Baraqa ovqatini yegin, xo'p. Siz-chi? Yo, men ketdim. Ovqatlandim. Mayli, unda yaxshi boring. Yaxshi yetvaring. Xo'p. Kenaya, avukat, qayerda? Topolmayapman.
Rahmat. Aka, meni gaplarimdan xafa bo'lmang. Qachongacha it mushuk bo'lib talashasizlar? Qachon murosaga kelasizlar o'zi? Aka, tushunmadim sizni. Aka, meni boshqa tashvishim yo'qmi shkenimdan? Sizga gapiryapman, eshityapsizmi aka? O'z bilasiz o'z oilangizni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan Dilbar? Yaxshi. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Kenayim yaxshimi? Yaxshi, o'zingiz. Uydagilar yaxshi. Qayoqqa ketyapsan? Ko'chaga ketayotgandim. O'tinglar. Salomda, yaxshi bor. Xo'p. Bo'pti, xo'p. Aka, yaxshimisan? Bolalaring uydagilar tinchmi? Ichkariga kiraylik. Yo, aka. Shoshib turibman, ishlarim bor edi. Bir ish bilan keldim. Gapir. Haligi azgina pul kerak edi. Qizimni kontraktiga. Aka. Ey aka. Ha, aytgan puling ol. Oy oxirida, xudo xolisa. Sen buni o'ylama. Topganingda berasan, xo'pmi? Rahmat. Choy qiling. Yo, boshqa payt. Mayli aka. Mayli, men borib pullarni to'lay. Sog' bo'ling aka. Yaxshi bor. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p. Xo'p, xo'p. Iya. Sen hali ketmadingmi? Yo'q, ketmadim aka. Qachongacha akamdan pul so'raysiz aka? Jim, sekinroq, sekinroq gapir. Aka. Aka, sizni bu ahvolda ko'rish men uchun juda ham og'ir. Tushunyapsizmi? Sekinroq gapirsang-chi. Bas qilsang-chi, muncha shag'illaysan. Siz akamdan olayotgan qarzingiz, sizni haqqingiz bor-ku o'sha pullarga ham. Rahmatli akam ham ko'proq sizni yaxshi ko'rardilar. Sekinroq gapir bo'pti. Tohir akam nimas? Bildingizmi? Nima Zubaydani qarmoqqa oldi degani butun mol-mulkiga ega bo'ldi degani emas-ku? Sekinroq dedim, sekinroq, sekinroq, sekinroq. Menga qara. Bu mol-mulkka na meni, na seni, na akamni. Hech kim haqqi yo'q bu yerda. Kimni haqqi ekanligini yaxshi bilasan-ku. Mayli, yaxshi. Unda keling yordam beraylik. Mol mulkini qaytarib olishga yordam beraylik aka. Xo'p, xo'p, men aralasha olmayman. Keyin akam bilan yaxshi yomon bo'lmoqchi emasman. Zubayda vaqti kelganda o'zi qaytarib oladi. Qanaqa qilib aka? Bechorani ko'zi ojiz bo'lsa, to'g'ri yo'lga yura olmaydi-ku. Bo'ldi, qil sekinroq gapir. Men seni umuman tushuna olmayman. Senga nima naf? Zubayda egalik qildi-yu, akam egalik qildi. Nima farqi bor? Senga maslahatim, ichingni keng qil. Tushundingmi? Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Aka. Akam shunchaki pullarni sizga bermayapti, bilasizmi? Aslida sizni og'zingizni yopish uchun beryapti. Ertaga yo'liga to'g'ona bo'lmasligingiz uchun beryapti. Siz hali ham anglab yetmayapsiz. Bo'ldi-ku, gapirma. Menga qara. Qaysi tomonga ketasan? Ko'chaga. O'tir. O'tir mashinaga. O'zim ketaman. Bu yoqqa o'tir. Doim mashina qalasiz. Akamni tarafini olaverasiz. Ha, Zubaydaga ham kimdir yordam berish kerak. Bo'ldi. Nimaga bo'ldi ekan? Aka, shunchaki pulni bermayapti ekan. To'g'ri tushuning meni. Qani ol. Ey xudoyim, ey. Aka. Kenayning ahvollari yaxshimi? Bechora.
Yaş başıga şunday dert gelip dursa ya. Biz bir aciz bende bulsak mı bolam? Kulumuzdan nimayam kelardi. Barbar, nima bo'lgandayam shifoxonada yotsa bo'lardi bolam. Biz nimayam qilardik? Qo'limizdan hech narsa kelmayapti. Xohlamayapti oyi. Umrini so'nggi damlarini oila davrasida o'tkazgisi kelyapti. Nomid shayton bolam. Nima bo'lgandayam niyatni yaxshi qilish kerak. Oyi, endi o'zimizni o'zimiz aldashimizdan umuman foyda yo'q. Bo'lar ish bo'ldi. Mayli. Men tashqariga chiqay. Aka, ovqatdan yeb ketmaysizmi? Uka. Tomog'imdan ovqat o'tmayapti. Mayli, men boray. Bechora kelin biror bir marta raimga qarshi bormagan edi. O'tiribsizmi? Nima qilay boshqa? Ertalabdan kechgacha topganingizni ukangizga berib yuboring. Qarzi bo'ldi, qaytarib beradi. Qachon? O'zingcha aqllisan-a? Albatta. Seningcha menga nima? Pul tarqatish yoqadimi? Ko'rib turibman. Shunday bo'lsa kerak. Zahro. Kompaniya qonunan Zubaydaga tegishlimi? Buni hamma biladi. Ertaga Toliban vaqt solib qolsa-chi? Qo'limizdan nima keladi? Shundoq ham dilbar ko'z tikib yurgani yetadi. Ertaga Toliban aynib qolsa ikkalasiga qarshi qolmayman. Hozir berayotgan pullarim arzimagan pullar. Shunchaki Tolibni tilini tiyib qo'yish uchun berib turibman. Sen buni qayerdan bilarding? Sen aqling bilan yurganimizda allaqachon kafanga dobolardik. Mayli. Ishontirdingiz. Bu yog'ini bir kuzataylikchi. Yaxshi, tozalab artgin. Xo'p, artyapman-ku aka. İyi. Sen menga nima? Gap qaytaryapsanmi? Yo'q, artyapman aka. Shunday bo'lsa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani, keling malikam. Assalomu alaykum. Tez ma'lumotlarni ol. Yo'qot hamma narsani. Xo'p. Xo'sh. Qalaysiz? Seni kim xafa qildi, jonim? Kayfiyating yo'q. Aka. Akamizmi? Xafa qilmagandir. Shunchaki jahl ustida gapirib yuborgandir. Endi qaytib akam uyiga bormayman. Azizam, bu gapni bir aytding, ikkinchi aytmagin. Bu gaplaring xato. Bu gaplaring Zubaydani mol-mulkini akangga qo'shqo'llab berdi degani. Akam kenayimni nayranglariga uchyapti. Kenang o'zi ochko'z bir g'alam sayol.
Suylan. Yakka meyka bulsam, bir aytadigan gaplarim bor. Mayli. Akangni hurmati, indamayman. Sen esa bu fikringdan qayt. Unda men bilan kurashing. Ya, seni oldingdan o'tib, nima ish qilaman men? Hurmatsizlik qilmayman-ku senga nisbatan. Men seni yolg'iz qoldirganim yo'q. Men senga dalda beraman. Har doim sen tomondaman jonginam. Ishon menga. Mayli. Bir gap bo'lar. Charchadim. O'zim ham orqaga chekinish niyatim yo'q. To'g'ri qilasan. Yasha. Barakalla. Mayli, men kiyimlarimni almashtiray. Ovqat ham tayyordir. Tayyorlab qo'ygan. Bo'pti. Rosa ham charchadim. Baribir nafis yo'q. Xo'p. O'tiravering. Xo'p. Aka. Ahvolingizni tushunib turibman. Sizga hozir juda ham og'ir. To'g'risi. Yordam bera olmayotgandan qiynalyapman. Xudo xolasa kenayim yaxshi bo'lib ketadilar. Siqilmang aka. Mayli aka. Siqilmang. Siz ham biron bir kasalni orttirib olmang. Banu? Banu? Nima? Turdingmi? Nima deysiz? Zerikib ketdim, ozgina kitob o'qib ber. A? Banu? Xo'p. Ovqatlanib bo'lib, darsingni qil. Xo'p. Bor. Nega yig'layapsiz? Nega yig'layapsiz, dadasi? Yig'laganim yo'q. Yig'layapsiz-ku. Kompyuterni oldida o'tirgandim. O'shanga ko'zim qizargan. Ah.
Yolun gəpirişini həm eplənməyə sizə, dədəsi. Gəpəm var sizdə. Dünü bilən. Yanımda oturduyuz ki. Kompüterə yol basan. İltimas. Yığlamay. Qancha ko'p yig'lasiz ruhan sinib qolasiz. Bolalarimiz uchun kuchli va bardoshli bo'lishingiz kerak. Fakat iltimos senden yüreğimi ezmegin. Menge vada bereyim. Vada? Ha. Qanaqa vada? Men o'tgandan keyin bolalarimiz uchun. Qo'y bunaqa gaplar yana gapirma, Surayyo. İltimos qilaman. Yolg'izlik. Faqat Allohga xos. Bolalarimiz tarbiyasi uchun ham. Kelajagi uchun. Bir yaxshi oqli ayolga uylanishingiz kerak. Erkak kishi baribir ko'chaning odami. Bolalarimni ertaga tarbiyasini kimdir nazoratga olish kerak. Yetar. Yeter Surayyo. Bu gaplarni hozir gapirma. Kerak emas, shart emas. Iltimos. Va'da bering. Men sizni to'xtatishingizni xohlamayman. Va'da bering. Surayyo. Vada ver. Su vereyim, içesem mi? Olup gidip. Surayyo. Surayyo. Vada. Surayyo. Surayyo. Öfes. Ha, mahallamiz malikasini yo'llari qayoqqa ekan? Mahallamiz shahzodasi qayerga ketsalar, o'sha yergada. Unda shohona aravamizga marhamat. Chiqing. Xo'p. Oyizga aytdingizmi? Nimani? Voy, atayin qilyapsizmi? Uyimiz yonma-yonu, lekin bu qaysar sovchilar bir xatlab o'tishmaydi. Ha, u masalami? Bilmasam, kinayimni ahvollari og'ir. Shuning uchun uyda hech kimni ko'ngliga qil sig'maydi. Ha, xabarim bor, uzr. Hammasi joyiga tushsin. Bafurjoy bilan gaplashaman.
Bilasiz mi? Meni oyizdan ko'nglim to'q. Nega? Har safar uyimizga chiqsalar, menga mehr ko'zlari bilan tikilib qo'yadilar. Shunga ba'zan o'ylab qolaman. Bobur akam oylarga aytib qo'ygan shekilli deb. Yo'q hali. Bu haqda umuman og'iz ochmadim. Onalar o'zi shunaqa bo'lishadi. Aytmasalar ham farzandini ko'ziga qarab, ichki kechinmalarini bilib oladilar. Ye. Yeah. Kim ekan? Ha, oyim. Alo, eshitaman hojon. Nima? Tushundim, oyi. Hozir qaytaman. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Bobur aka. Nima bo'ldi o'zi? Kenayimni berib qo'ydik. Alloh rahmat qilsin. Suraya opa juda ham yaxshi ayol edilar. Ana, bolalar ovqat ichdimi? Voy. Qizing ku yedi. Ammo o'g'ling yemayapti. Faqat oyim yedirsin deydi. Bu kechdi bolam. Bolang kasal bo'lib qoladi-yu. Nimadir qilish kerak, oyi. Nimadir qilish kerak. Qani? Yana bir urinib ko'raychi bolam. Qiynalib ketdim. Amaling, oyi. Yedirishga harakat qiling. Hozir ku bir amallayman. Keyin nima qilamiz onamni topib berdisa? Yaxshilab o'ylab ko'r bolam. Bir ilojini qilmasang bo'lmaydi. Xo'p. Ey xudoyim, ey. Kim? Yaxshimisan? Amma sizmi? Yaxshimisan, Zubayda? Yaxshi. Zerikib o'tiribsanmi? Ha, azgina. Toza havodan nafas olaydi deb o'tirdim. Uyda kimdir bormi? Kelinim uyda edilar, adashmasam. Bana o'qishda. Akamchi? Amakim ham ertalab chiqib ketgandilar. Yaxshi. Haligi. Senga bir savol bersam maylimi? Albatta, amma. Bilasanmi? Mabodo, mabodogada ko'zing ko'ra boshlasa, nima qilarding? Qani bolam? Ovqatingni ye qol. Bola qol. Yo'q, yemayman, oyim yedirsinlar. Yemayman. Bu turishda kasal bo'lib qolasan. Assalom. Yo'q, yo'q, yemayman. Oyim yedirsinlar. Qaysarliging ham xuddi onangga o'xshaydi, bolam. Voy, o'zim o'rgilay. Agar yemasang, men xafa bo'laman, bolam. Yo'q, xafa bo'lsam yemayman. Yemayman. Yo'q. Yemaysanmi? Yo'q.
Ama uşalmas orzularını o'ylashim xohlamayman. Ayta bo'lmaydi. Kelajakda. Ama bilasim nimadan afsuslanaman? Dadam bilan oyimni o'sha restoranga majburlab olib borishga ko'ndirganimdan afsuslanaman. Agar o'shanda bormaganimizda ota-onam tirik, men esa so'qir bo'lmasdim. Endi sen yosh bo'lgansan, o'zingni ay bilaman. Har bir yoshda bo'ladigan qilsadik senda ham bo'lganda. Oy jonim qanchalik qarshilik qilgandilar. Keyin safar boramiz deb. Lekin men o'jarlik qildim, qaysarlik qildim. Har kuni xayolimdan shu o'tadi. Agar men qilmaganimda o'sha ishni hammasi yaxshi bo'larmidi? Bo'ldi, Zubayda. Qo'y o'sha o'tmishni. Bo'lgan ish bo'lib o'tdi. Bugun bilan yashagan. Sendan bir narsa so'rayman. Faqat oramizda qoladi deb va'da bergan, xo'p? Va'da beraman. Sen ham katta qiz bo'lgansan. Ma'lumki, akam dadangdan qolgan kompaniyani akam boshqaryapti. Hozir emasu, lekin keyinchalik boshqarish niyating bormi? Bu seni haqqing-ku. Talab qilishga haqqing bor. Ustimdan kulyapsizmi? Hazillashyapsizmi? O'zi yo'limda to'g'ri yura olmasam. Undan tashqari hammasini amakim boshqarayotganidan xabaringiz bor-ku. Otam o'rnida otalar. To'g'ri. Aslo xayolimga keltirmayman. Gapingda jon bor. Lekin rahmatli akam. Seni varisligingni takrorlardilar. Zubayda meni yagona merosxo'rim. Meni borlig'im deb kerilib yurardilar. Ammo seni bunaqa qilishing yaxshi emas. Gaplarimni bari o'ylab ko'r. Ammo u paytda vaziyat boshqacha edi. Dadam meni bir kun kelib ko'r bo'lib qolishim tushlariga kirmagandi. Mayli. Men ichkariga kiray. Ha, aytgancha. Kim bordi uyda? Aytdim-ku, kenda ham borlar deb. Ha, yaxshi. Xohlasang birga kir. Yo'q, yo'q. Men toza havoda yaxshi o'tiraman. Mayli. Ha, amma. Biron gapingiz bormi yana menda? Yo'q, hech narsa. Mayli, men kenayimga qaray. Xo'p. Assalomu alaykum, kenay. Ha, tinchlikmi? Meni tushingizda ko'rdingizmi deyman. Va alaykum assalom. Zubaydaning oldida nima qilib o'ralashib yuribsiz? O'z jiyanim, nima gaplasha olmaymanmi? G'alatimisiz, kenaya? Agar mabodo
qanaqadir g'alamislik boshlamoqchi bo'lsangiz, xomtama bo'lmang. Baribir tishingiz o'tmaydi. Tushunmadim sizni, kinaya. Nimani nazarda tutyapsiz? Yaxshi tushundingiz meni. Juda ham yaxshi tushundingiz. Agar aqlingiz bo'lsa, akangizni etagini qo'yib yubormang. Endi eringizni har holda ish bilan ta'minlab qo'yganlar. Erim, rahmatli akamni davridan beri ishlab keladilar. Ammo boshqaruv hozir meni erimni qo'lida. Nachora. O'sha faxrlanib gapirayotgan eringiz meni jonajon akam bo'ladilar. Juda soz. Shundoq ekan, singiljonim, akangizni oyog'iga bolta urmang. O'zingizga tegishli ishlar bilan shug'ullaning. Shunda sizga ham, bizga ham yaxshi bo'ladi. Ko'proq sizga yaxshi bo'ladi. Ha, aytgandek. Oyoq ostida o'ralashmang. Men bilmay bosvorsam, o'pkalab yurmang tag'in. Zahar. Voy, assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom. Oyim jo'natuvdilar. Qarashib turar ekanman. Voy jonim. Voy, men yedirolmayapman. Sizga ko'nmaydi. Bering, o'zim yedirib qo'yaman. Ko'nadi. Ko'nasan-a? Asalim ko'zimni. Qani, siz ham bir harakat qilib ko'ring-chi. Xo'p, siz xavotir olmang. Xo'p, xo'p. Asalim o'zimni. Mana o'zim yediraman. Qani, bolajonim, og'zingni och, yegin. Asal bolam. Yo'q. Voy. O'zimni shirin bolam. Aqlli bolam. Alochi bolam. Asal, asal bolam. Yo qogin, agarda yesang senga marojni olib beraman, xo'pmi? Yo qogin, agarda ovqatlaringni vaqtida yesang, kuchli yigit bo'lasan. Keyin sen chempion bo'lasan, bilasanmi shuni? O'shaning uchun vaqtida kel. Ha, ona. Nima qilyapsiz? Yemayman. O'g'lingga ovqat yedira olmadim. Qo'shni qiz kirib ketdi. Agar sen ovqatlanmasang, o'rtoqlaring oldida kichkina bo'lib qolasan. Shunday bo'lish xohlaysanmi yoki kuchli, zabardast, himoyachi bo'lishni xohlaysanmi? Kuchli bo'lishni xohlaysan-a? To'g'rimi? Qara, undachi samolyot, samolyot uchib kelyapti. Qani-qani og'zini ochamiz. Voy, barakalla. Asal bola, endi o'ynaymiz, xo'pmi? Qani, unda menga qarang-chi. Endi-chi, endi. Endi mashina keladi. Bip-bip. Qo'y, ana shunday ovqatlansa, erkak tushib qolib. Ovqatini yediryaptimi? Xo'pmi? Men yedira olmagan ovqatni qo'shni qiz yediryapti. Mana shunaqangi kelin kerak bizga. Seni farzandlaringni yaxshi ko'rish kerak. Ularga mehr beradigan ona kerak bolalaringga. O'ylab ko'r. Endi palvon yigit bo'lasiz. Mana. Yo'l bo'lsin dadasi. Pul qani? Voy mana.
Buni nima qilasiz? Akamdan qarzim bor. Ay, qarz, qarz. Nima shu akangizga shuni qaytarib berish shartmikan? Yo. G'alati gaplar gapirasan-a? Akamning qarzini nega bermasligim kerak? Bu qarz bu. Yashashlari yaxshigina-yu. Mundoq sal pishiroq bo'ling, dadasi. Qala qilib bermayman. Olgan pulni qaytarish kerak. Qarzga deb olgandim, shuni berishim kerak. Ularni yashashini qarang, biz yashashimizni qarang. Nima qilib yashashimizga? Voy, bolalarimizning kontraktini arang to'laymiz-u, ro'zg'orga ham zo'rg'a yetkazamiz. Xo'p, nima qilishim kerakini bir boshdan gapir. Oddiy singlingizdan o'rganing Dilbarxondan. Qarang, shundoq pinchlariga kirib olgan. Aka deng, boshqa deng, yo'lini toping-da siz ham endi. Lekin shuni o'ylab ko'rmabman-a. To'g'ri ayting. Pishiqroq bo'lishim kerak, sal bo'lsa ham o'ylashim kerak. Ha. Qachon seni gapingni qilgandim? Qilganmanmi? Yo'q, qilmagansiz. Shuning uchun ham aytmay qo'yaver. Shuning uchun qilishingiz kerak. Menga ruxsat. Bo'pti, gaplashamiz, bo'pti. Shunaqa gapirib, gapirib qolib ketaveraman-da. Meni bu sukutim ostida qanday to'fon yashiringanligini sen bilmaysan. Sen qayerdan ham bilasan. Hali akamni holiga maymunlar uyoqda tursin. Butun changal zor yig'laydi. Ko'rasan hali. Yering qanaqa kuch qudratga ega ekanligini. Yaxshi keldingizmi? Malikam, malikam, dondiqcham. Yaxshi keldim. O'zing yaxshimisan? Ha. Senga bir yomon xabarim bor. Xo'p. Yaqin kunlarda mendan ayrilib qolasanmi deyman-da. Nimaga shama qilyapsiz? Shu deyman, ortimdan qizlar to'xtamaydi. Yurgani yurgan. Endi bilasan. Men senga sodiqman-u. Ko'ngil qurg'ur. Hech qo'ymaydi-da. Ha, shunaqa deng. Qani sizlar? Bonu. Bonu. Bonuni ko'rmadinglarmi? Yo'q edi. Hali kelmadi. Ha, men. Ish ochilganiga Bonu keldimi deb o'yladim. Ha, pochin kelganda. Yaxshi. Shu Zubaydanija omadi kulganda. Otasidan shuncha mol dunyo qolib ketgan. Ertak aqli kirib, hammasini qaytarib olsa. Akay bilan kelay, ko'chada qoladi. Nima deysiz? O'ylab gapiring. Assalomu alaykum. Men ko'chada bo'laman. Men seni ko'chada kutaman. Tezlashgina kutib qolmayman ata. Yana bir bor uzr. Men ham ketdim. Qaytgancha kenayjon, agar mabodo kerak bo'lsam, telefon qilib chaqirasiz, xo'p? Qumursqalar. Hozir. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, keling, Tolibjon. Akam uydami? Yo'q, uyda emaslar. Qayerdalar? Ishlari bilan chiqib ketgandilar, uyda yo'q edilar.
İşleri bilen gittiler mi? O şakını akamdan karza gendim. Ay yok ey. Ha, haber iz var ki. Yok. Bunu az akam yayıp koyas. Şu pulla op koy kalayım. Aki okyan ortasında karz buladı mı? Keneye. Bugün kayısı tohman izmiden durduyuz. Siz tanımayın ben. Hay, düşünmedim yengenim akıptı. Olayın, olayın. Boynumda yakarızdan kutul geldim yakışa. Olay verin. Yakışık olayın keneye. Ha, keneye. Korkmayın. Havadır olmayın, hiç nasıl gede bakımıyım ben. Sağ olayın. Kelin ayı, qanday qilib o'zimga tegishli bo'lgan mol-mulkka da'vo qilishim mumkin? Hech zamonda odam o'z boyligiga ham da'vo qiladimi? Keyingi safar ostonaga bosh urib kelsa ham pul bermaysiz. Tushunarlimi? Bermaysiz. Bo'ldi. Ey Zubayda, seni dastingdan uyqu bormi yarim kechasi? Bo'ldi, bo'ldi. Ey borlaring. Bor suvob ketesiroq. Avvalgidan ham chiroyli bo'lib ketibsan. O'g'lim, buni dadangdan so'ra. Dadamiz go'shtli ovqat yeyishni yoqtirmaydilar. Sizga qandoq aytishni bilmayapman. Men seni shunday qo'yib yubormayman. Hali meni bilmabsan sen. Kenaya!